Farg'onalik bog'bon kanalida endi danaksiz anor sotib olishlaring mumkin. Xudo xohlasa, mana uyimizga ekib, sinovdan o'tkazdik. Danagi yo'q anor, mana. Ichida urug'i bo'lmaydi, mana. Ko'rib turibsizlar. Yumshoq, maza qilib yeydigan anor bu danaksiz anor. Ko'chatlarni sotib olishlari mumkin. Xudo xohlasa, o'zimizda ekib sinovdan o'tkazdik. Bemalol Farg'onalik bog'bon kanalidan danaksiz anor ko'chatini xarid qilishlari mumkin. Mana do'stlar. Danagi bo'lmaydi. Anor juda zo'r holatda mana. Yumshoq, maza qilib yeydigan mana shu anorlarimiz o'sha anordan bo'ladi. 88 957 27 27 93 971 27 27 nomerga aloqaga chiqsalaring, xudo xohlasa, доставка qilib beramiz. Juda shirin. Mazasi ham zo'r. Sog' bo'lasizlar. Videoni anorga qiziqqan, anordan boqmoqchi bo'lganlarga jo'natib qo'yamiz.